tasavvur qiling 120 kilolik odam turibdi. Bizaga shunaqa imkoniyat berildi, uni xohlagan kilosida qilib qo'yamiz. Tasavvur qiling, siz aytdingizki, oling mana siz 70 kilosiz. U odam ertaga 70 kilo. Endi sizga savol, mana siz ham javob bilasiz, buni shu odam 70 kilo bo'lib yashay oladimi? Yo'q. Yo'q. Nega? U 70 kilo bo'lib yashay olishi mumkin, lekin bir lahzada 70 kilo bo'lib qola olmaydi. 70 kilo bo'ldi ham deylik, u yashay olmaydi 70 kilo bo'lib. Sabab nima desiz? Sabab u 120 kilolik insonni hayotida yashaydi. Turmush tarzida yashaydi. O'sha ovqatni yeydi. Natijada u bugun 70 kilo bo'lganiga qaramasdan, tushuntirish maqsadida aytayotgan narsam, u yana 120 kiloga qarab harakatlanishni boshlaydi. Va bir kun kelib u yana 120 kiloda. Uni fikrini o'zgartirish kerak. Uni fikrini emas, turmush tarzini o'zgartirish kerak. Masalan, siz nechi kilosiz hozir? Men 78 kilo. 78 kilo. Siz oxirgi 6 oydan beri 78 kilo odamni hayotini yashayapsiz. 120 kilolik odam oxirgi 6 oydan beri 78 kilolik odamni hayotini yashamayapti. U 120 kilolik odamni hayotini yashayapti. Natijada biz borib qanaqadir pul to'lab, kimdir maslahatidan olib yoki qanaqadir choyni ichib bu masalani yecha olmaymiz. Sabab nimaga? Biz shunaqa narsa o'zgartirishimiz kerak hayotimizda. O'shan bilan biz yashay olaylik. Uni 3 oy qilib keyin tamam tugadi. Men ozg'inman. Ozg'inlik bu sayohat. U bekat emas. Siz hozir bekatga harakat qilmayapsiz, biz sayohatga harakat qilyapmiz. Natijada hozir men boshqa tildan tarjima qilib aytaman bu gapni, lekin shunaqa so'z bor. Siz bekatga harakat qilmang, siz sayohatdan rohatlaning. Ozg'in bo'lib olish emas, ozg'in bo'lib yashashga qaror qilish kerak. Ana endi oldini olish degan masalaga yetib keldik endi. Qanaqa qilib davolasa bo'ladi? Ortiqcha vazndan qutulish. Mendan ko'p so'ralinadi bemorlar. Men bu ovqat semirtiradimi? Non yoki bunisi ozdiradimi? Bunisi semirtiradimi? Bu yerda bitta katta muammo bor. Qanaqa desangiz, biz hamma ovqatni so'ramaymiz doktordan kelib. U semirtiradimi, bu semirtiradimi? Masalan, mendan daji ba'zi yaqin bemorlarim telefon qilib, "Men semirtiradimi?" deb so'rashadi. Xamirli ovqat. Bu kulgili. Nima desangiz, bu odamda savolni eshitgan zahot. Ular sizni kuldirmoqchi bo'lsa kerak. Yo'q, men xafa bo'laman. Sabab nima desangiz, sabab bemorlar tushunishi kerak. Bizda ovqatimizning tarkibini ikkita qismi bor. Bittasi makro ozuqalar, ikkinchisi mikro ozuqalar. Makro ozuqalarga nima kiradi desiz? Makro ozuqalarga biz gramlab yeydigan narsalar kiradi. Ularga nima? Go'sht, ya'ni oqsilda, keyin yog', u har xil yog'da ko'rinishda bo'lishi mumkin va uchinchisi uglevodlar. Uglevodlar bizani eng ko'p yeydigan xamir, makaron va nima kiradi? Guruch. Guruch. Endi biz buni gramlab yeymiz, ya'ni katta qoshiqda yeymiz. Endi biz katta qoshiqda yeganimizda juda kichkina miqdorda kerak bo'ladigan narsalar bor. Ularni imini mikro ozuqalar deb nomlaydi. Ular nima desiz? Ular vitaminlar. Misolchun sizga vitamin, misolchun B12 dan juda ko'p kerak emas-da, gramni 10 dan 1 bo'lsa bo'ladi bir kunda. Har xil minerallar va shunga o'xshagan mikroelementlar. Biz oldin shu narsa haqida doktorimiz bilan yoki mutaxassis bilan maslahatlashishimiz kerak. Sabab nimaga desiz? Sabab sizni ozdirib qo'yishimni o'zi natija emas. Yo'q. Siz qanday ozg'in bo'lib yashashni o'rganishingiz kerak. Shuning uchun boyiga misolni bekor keltirmadim. 120 kilolik odamni bizga qudrat berib, agar uni 70 kilolik qilib qo'yish imkoni bo'lsa, bir kunda u odam hech qachon u yerda tura olmaydi. U albatta yana 120 kiloga qaytadi. Bizning suhbatimiz juda ham qiziq ketyapti, lekin ko'rsatuvimiz vaqti juda ham kamda, 1 soatgina vaqtimiz bor o'zi. Nima demoqchiman? O'sha birinchi qadam degan narsa bor-a? Masalan, ortiqcha vaznli odam birinchi qadami nima bo'lish kerak? Masalan, sizning qabulingizga borish kerak yoki siz kabi shifokorlarning qabuliga borish kerak. Shu birinchi qadam yoki uy sharoitida umuman birinchi uy sharoitida menimcha bilim va ko'nikmalar kerak bo'ladi. Da, hech bo'lmaganda boshlanishi. Men ham sprint qilmoqchi bo'layapman shekilli. Tez ma'lumot olmoqchi bo'layapman. Bu tushunarli. Bu ham to'g'ri bo'lsa kerak. Qarang, mana bunday vaziyat. Biz birinchi navbatda bizani bemorlarimiz o'zida muammo borligini anglashi va muammo qanchalik og'ir yoki yengil darajadaligini bilishi birinchi anaqadagi qadam. O'rindagi. Sabab nimaga? Sabab har qanday muammoni hal qilish uchun oldin muammo borligini tushunish kerak. Birinchisi, ikkinchisi qandayligini. Va uni qanchalik muammoligini. Ikkinchisi nima desiz? Ikkinchisi biz albatta mutaxassis bilan gaplashishimiz kerak. Sabab nimaga? Sabab siz aytgandek qondagi kalsiy bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, uni albatta mutaxassis tekshirish kerak. Mutaxassis tekshirgandan keyin ma'lum ko'nikmalarga sizni o'rgatadi. Yana bitta narsa bor, boyiga gap, bemorlarimizni nima kutishni
bilishlik kerak. Bu nima degani siz? Agar siz 120 kilo bo'lsangiz, bir oyda 70 kilo bo'lamanni kutmang. Siz 1 yilga reja qiling. Sabab nimaga desiz? Sabab siz turgan joydan raketada uchursa ham, bir oyda yetib bora olmaysiz boriga joyga. Shuning uchun biz tushunishimiz kerak. Hozir turgan joyimiz bizani qancha vaqt talab qiladi yetib borishimiz uchun. Qanaqa tushunasiz? 120 kilolik odam ishtaha bilan bel boylikda ozaman debdi, harakat qiladi. Bir oy harakat qiladi, tarozga chiqadi. Tarozga chiqsa 118 kg. Ah deydi, bu harakatlar bo'lmadi. Yana bir oy harakat qiladi. Tarozga chiqsa 116 kg. Nima qiladi bilasizmi? To'xtatib qo'yadi keyin. Hafsalasi pir bo'lib qoladi. Ha, ana hafsalasi pir bo'ladi. Nimaga desiz? Chunki u o'zi boshlanishini o'ziga noto'g'ri kutish bilan boshladi. Masalan, siz ma'lum narsalarni, masalan, universitetga kirgandan keyin bir yilda tugataman demaysiz-ku. Sabab nimaga desiz? Chunki o'rnatilgan programma bor. U 4 yilga mo'ljallangan. Masalan, sizlarning holatingizda-da, bizning holatimizda masalan 6-7 yilga mo'ljallangan. Bu programmani bizdan oldin ancha oldin o'ylab qo'yishgan. Buni tez tugatishning imkoni yo'q. Shunga tayinlanish kerak. Irshodga suhbat uchun ajoyib maslahatlar, kerakli bo'lgan ma'lumotlar uchun sizga kattakon rahmat. Ko'rsatuvimizda xush ko'rdik. Doimo avvalo o'zingiz salomat bo'ling, oila a'zolaringiz va siz salomat bo'lsangiz, shifokorlar qolgan hamma insonlarning salomatligiga hissalaringizni qo'shasiz. Rahmat. Tashrif uchun rahmat. Rahmat. Taklif uchun rahmat.